Insof ko'zi bilan qarasin. Faqat masalan o'sha mazhabga oid manbalardan, mazhabni imomlarini so'zini eshitib xulosa chiqarishsin degan narsani misol majbur emas hech kim bunga. Asli shunday qilsa o'ziga tinch. Lekin boshqa yoqdan bir fikr eshitganda ikkalasini eshitib ko'rsin-da, insof bilan eshitib ko'rsin, insof bilan o'rganib ko'rsin. Yuqorida aytib o'tdik, tarixiy jarayonlar, ulamolarning hayotlari, bu boradagi ilmlar har xil, mana shu narsalarni o'rganib ko'rishga harakat qilishsin yoki o'rgangan haqiqiy nima deydi, haqiqiy ishonchli sanadi bor, ustozi bor, shu yo'lda bardavom kelayotgan, ilm bilan kelayotgan ulamolardan bu masalani yechimini so'rab ko'rishsin. Agar bir qanaqadir muammo bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir ularda savol tug'iladigan bo'lsa, shunda o'zlarini izlagan narsani topadi ular. Topadi ular. Nima yangilik bo'lsa, nima yangi so'z bo'lsa, quloqlariga chiroyli qilib yetkazilsa, mana shu to'g'ri ekan deb ketish emas, balki nima bo'lishi kerak? O'qish, o'rganishlikni, ilmni ziyoda qilishni harakatida bo'lish kerak bo'ladi. Mana shunda inshaalloh to'g'ri yo'lda bo'lamiz.